assalomu alaykum azizlar tushda jar ko'rish nimani anglatadi tushda qaychi ko'rish nimani anglatadi tushda chuqur ko'rish tushda qusish tushda tipratkon ko'rish tushda qochish tushda yo'qolib qolish yoki ko'p onalarni ko'radigan tushlardan bittasi tushda farzandini yo'qotib qo'yish nimani anglatadi tushda hujjat ya'ni bir dokument ko'rish nimani anglatadi tushda tupik yo'l ko'rish yoki tupik bir joy ko'rish ya'ni boshi berk bir yo'l yoki boshi berk bir ko'cha ko'rish nimani anglatadi tushda yo'l ko'rish nimani anglatadi tepalikka chiqadigan yo'l ko'rish nimani anglatadi va tushda o'zingizni baland yuksak joylarda yuksak binolarni ustida ko'rish nimani anglatishi haqida hozir sizlar bilan e, sizlarga ozgina ma'lumotlar berib o'taman qisqa qisqa tushda o'zinizni jarga sakraganingizni ko'rish bir masala bilan aloqali jiddiy ma'noda bir umidingizni puchga chiqishiga ishora qiladi agar jarga qulaganingizni ko'rsangiz bir xato qilishingizga ishora qiladi jardan uzoqlashganingizni ko'rish bir necha tashvish muammolaringizni orqada qolishiga inshaalloh ishora qiladi tushda qaychi ko'rish oilada arzimas narsalarga katta janjallar qilayotganingizga yoki qilishingizga ishora qiladi agar qaychini ishlatganingizni ko'rsangiz agar o'zingizni e, muloyim tutmasangiz o'zingizni shu ayriliqlarga sabab bo'lishingiz mumkinligiga ishora qiladi tushda chuqur ko'rish agar chuqur joyni to'ldirayotganingizni ko'rsangiz molingizni ortishiga barakaga ishora qiladi agar chuqur joy ko'rsangiz tushingizda xarajatlaringizga e'tiborli bo'lishingiz kerakligiga ishora qiladi chuqurni ustini yopish qo'lga moddiy kuch kiritishingizga ishora qiladi chuqur qazganingizni ko'rish shunaqa tush ko'rganingizda shunaqa tush ko'rgan oyda yoki shu bir necha haftada bir ish boshlamasligingiz kerakligiga ozgina kutishingiz kerakligiga ishora qiladi chuqur joyga tushganingizni ko'rish siz do'st ıı, siz do'st deb bilgan bir insonni sizni ozgina bo'lsa ham xafa qilishiga ishora qiladi tushda qusish azizlar hayotingizdagi qilgan xatolaringiz uchun vijdoningiz qiynalishiga pushaymon bo'lishingizga ishora qiladi va yana agar hozirgi kunda bir yashayotgan muammoyingiz qanaqadir bir tashvishingiz bo'lsa bularni ortda qolishiga ham ishora qiladi tipratikon ko'rish xushyor bo'lishingiz kerakligiga hech kimga ishonmasligingiz kerakligiga va atrofingizdagi хитрый insonlardan ehtiyot bo'lishingiz kerakligini anglatadi lekin tipratikonni ushlab olganingizni ko'rsangiz kechki payt kutilmagan lekin siz xursand bo'ladigan bir inson bilan ro'para bo'lishingizga ishora qiladi yoningizda tipratikon ko'rish xayrli bir inson bilan yo'lga chiqishingizga ishora qiladi tushda qochish E, bir joydan qochganingizni ko'rsangiz bir ish bilan aloqali ya'ni bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz hozir shu ishni boshlamasligingiz kerakligiga ishora qiladi sizni xafa qilgan asabingizni buzgan eski narsalarni eski voqealarni aqlingizdan chiqazmaganingizga haliyam shu narsalarni deb qiynalayotganingizni e, ishora e, qiladi haliyam unutolmaganingizni bildiradi kimdandir qochganingizni ko'rish yoningizda qilinadigan g'iybatlarga aralashmasligingiz kerakligiga shunaqa g'iybat shunaqa gap so'zlardan uzoq turishingiz kerakligiga ishora qiladi tushda yo'qolib qolish azizlar agar yaxshi ko'rgan bir insoningizni yo'qolib qolganini ko'rsangiz bir muammo bo'lishiga bir narsangizni yo'qotib qo'yganingizni agar ko'rsangiz bir narsangizni yo'qolib qolganini ko'rsangiz pul qo'lingizdan pul chiqishiga yo'qolib qolgan bir insonga qovushishingizni ko'rgan bo'lsangiz agar qovushganinizni ko'rgan bo'lsangiz birdaniga sizga suyunchli bir xabarni kelishiga ishora qiladi umidsiz bo'lib turgan bir ishingiz bilan aloqali xursandchilik bir holat bo'lishiga ishora qiladi agar o'z farzandingizni yo'qolib qolganini ko'rgan bo'lsangiz agar farzandingiz talaba bo'lsa juda ham muvaffaqiyatli bir inson bo'lishiga ishora qiladi yaxshi bir maqom sohibi bo'lishiga agar hali farzandingiz kichkina bo'lsa rizqingizni ko'payishiga va farzandingizni rizqidan sizga ham qoladigan ulushga ishora -ish qiladi tushda dokument ko'rish ya'ni hujjat ko'rish tushingizda qanaqadir bir dokument olganingizni ko'rsangiz yarim qolgan ishingizni natijalanishiga davlat ishida ishlasangiz agar ko'tarilishga yoki boshqa bir bo'limga o'tishni xohlayotgan bo'lsangiz bu mavzu bilan aloqali yaxshi o'zgarish bo'lishiga davlat doirasida hal bo'lmagan agar ishingiz bo'lsa shu ishingizni hal bo'lishiga ham ishora qiladi azizlar hujjat berganingizni ko'rish orzu niyatingizga erishishga lekin yana bir muddat duolaringizni davom etishingiz ollohdan so'rashingiz kerakligiga allohga sig'inib duoyingizni kanda qilmasdan alloh taolo duolar agar qilmas kanda qilmasangiz ya'ni duolaringizga ibodatlaringizga davom etsangiz alloh taolo duolaringizni qabul qilishi mumkinligiga ishora qiladi tushda tupik ko'rish ya'ni boshi berk bir ko'cha ko'rish bir ishizda bexuda harakat qilayotganingizni anglatadi boshi berk ko'chaga kirganingizni ko'rish rejalaringizni amalga oshirishga shoshilmasligingiz kerakligiga sabr bilan kutishingiz kerakligini bir necha oydan keyin alloh izni bilan shundoq ham hayotingizda juda yaxshi o'zgarishlar holatlar bo'lishiga ishora qiladi tushda yo'l ko'rish azizlar yo'lni yo'qotib qo'ygan bir insonga yordam berganiniz agar tushingizda ko'rgan bo'lsangiz umringizni uzashiga intiq kutgan bir xabaringizni olishga ishora qiladi O'zingiz bir joyga ketyotib yo'lingizni yo'qotib qo'yganingizni ko'rsangiz olgan qarorlaringizni takror o'ylab o'lchab ko'rishingiz ya'ni ko'rib chiqishingiz kerakligiga ishora qiladi va alloh xizni bilan siz uchun ba'zi chiroyli xursandchilik holatlar bilan qarama qarshi kelishingizga ishora qiladi ya'ni sizni xursandchilik holat va kunlar kutayotganini anglatadi agar tushingizda bir joyga ketyotib yo'lingizni yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz agar tushingizda Uh, yo'l azizlar ya'na просто oddiy yo'l ko'rgan bo'lsangiz bir yo'lga borishingizga yoki sizga yo'ldan keladigan bir xabarni ham anglatadi tushda tepalikka chiqish tepalik yo'lga chiqish ya'ni tepa bo'yla tepaga qarab chiqadigan yo'lga chiqish nimani anglatadi shunaqa tepalikdan yo'lga e, yurayotganingizni ko'rsangiz ya'ni tepa yo'lga chiqish ishingiz bilan aloqali uh, mehnatlaringizni bekorga ketmaslikka harakat qilishingiz kerakligiga ishora qiladi agar biron bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz tepalik yo'lga chiqayotganingizni ko'rsangiz inshaaolloh bu qilmoqchi bo'lgan ishingizni omadli amalga oshirishingiz uchun harakat qilishingiz mehnat qilishingiz kerakligini anglatadi va bu harakat mehnatlaringizni davom ettirishingiz kerakligini ham anglatadi agar sizga bir necha yaxshi xabar kelishini ham ya'ni sizga bir necha yaxshi xabar kelishini ham anglatadi va xayrli eshiklarni yuzinizga ochilishiga ham ishora qiladi inshaalloh agar o'zingizni tepalikka chiqadigan yo'lga yo'lda yurayotganingizni ko'rgan bo'lsangiz balandlik baland bir joyga chiqqaningizni ko'rish inshoalloh sizni hamma muammolaringizdan tez vaqtda qutulishingizga baland bir joyda o'zingizni ko'rish sizni bir necha masalada salomatlikka yaxshilikka chiqishingizga balandlikdan sakraganingizni ko'rish ba'zi masalalarda qaror berishdan oldin yaxshilab o'ylab o'lchab qaror berishingiz kerakligiga e, shu yaxshilab o'ylab o'lchab nima deydi shoshmasdan agar qaror bersangiz maqsadingizga erishishingizga ishora qilar ekan baland bir joydan yiqilganingizni agar tushib ketganingizni ko'rsangiz bir umidingizni puchga chiqishi mumkinligiga ishora qiladi shunaqa Şu tush ko'rganingizda bir necha hafta harakat harakat va qadamlaringizni o'ylab bosishingiz kerakligiga ishora qiladi balandlikdan agar qo'rqqaningizni ko'rsangiz balandlikka chiqqansiz va qo'rqib turganingizni ko'rgan bo'lsangiz hayajonli chiroyli bir hodisa yashashingizga ishora qiladi azizlar bir necha tushlarga tush tabirlarimiz hozir shu xudo xohlasa yana shunaqa qisqa qisqa qilib ko'p tushlarni qo'yishga harakat qilaman layk like bosishni unutmaymiz obuna bo'lishni unutmaymiz xayrli tushlar ko'ringlar allohga omonat bo'linglar